Mana hozir o'zimni специальный ish uslubim bor. Meni orqamdan qaysi qiz komandamga kelsa, 100% o'sha qizni natijaga olib chiqa olaman. Chunki o'sha boshida kirib kelganimda yiqilib, qiynalib, o'sha tushunmagan holatlarimda o'zim опыт im bilan o'zim o'qib, izlanib, o'zimga zo'r poydevor qurib olganman va shu poydevorni qizlarimga bo'lishaman. O'shaning uchun meni komandamdagi qizlar juda ham tez o'sadi, qiynalmaydi. Men aytganim usulda ishlasa bo'ldi, natijasi 100% bo'ladi. Тем более hozirgi kompaniyamda 100% pul bor, qizlar. Juda katta daromadlar bor. Agar siz umuman katta-katta pulni xohlasangiz, umuman orzularingiz bo'lsa, hammani orzusi bor, to'g'rimi? Qilmoqchi bo'lsangiz, вот shu kompaniya siz uchun, qizlar. O'ylanib o'tirmang, hammasini o'zim noldan o'rgataman. Faqatgina men aytgan usulda ishlasangiz bo'ldi, sizdan hech narsa ketmaydi. Qaysi davlatda, qaysi chekka joyda yashashingizdan qat'iy nazar, qo'lingizda telefoningiz bormi? Bemalol uddalaysiz, qizlar. Uyda o'tirgan holatda ham qilsangiz bo'ladi. Mana men ham chaqalog'im bor, qizlar, ko'rib turibsizlar. Asosiy uyda ishlayman, lekin bemalol ishlasanglar bo'ladi. Qo'lingizda telefon. Shuning uchun yozinglar, faqat direct SMSga to'lib ketgan shu ссылка qo'yaman, o'sha yerga yozinglar Telegramdan. Sizlarga javob beraman va o'zim 100% kafolat beraman, sizlarni daromadga olib.